Salom hurmatli tomoshabinlar. Har galgida sizlarni mashhurlar hayoti bilan bog'liq qiziqarli ma'lumotlar bilan tanishtirishda davom etamiz. Bu galgi roligimiz o'zbek mashhurlari orasidagi eng serfarzand san'atkorlar haqida bo'ladi. O'zbekiston xalq artisti, marhum xonanda va bastakor Yunus Rajabiyning 12 nafar farzandi bo'lgan. Ularning 6 nafari o'g'il, yana 6 nafari qiz bo'lib, o'g'illari Obid Yunusov, Hasan Rajabiy hamda Tohir Rajabiylar san'at yo'lidan yurib, otalari ishini davom ettirishgan. O'zbekiston xalq artisti, marhum aktyor Soyib Xo'jayev Fayzixon ismli ayol bilan oila qurib, 12 farzandli bo'lgan. Uning farzandlaridan faqat 9 nafari yashab qolgan. Bugungi kunga kelib esa aktyorning 5 farzandi hayot. Marhum o'zbek aktyori Fayzulla Ahmedov ham serfarzand san'atkorlardan biri hisoblanadi. Ushbu san'atkor Naimaxon ismli ayol bilan oila qurib, 10 nafar farzandli bo'lgan. Bugungi kunda uning farzandlari turli sohalarda faoliyat yuritishadi. O'zbekiston xalq artisti, marhum aktyor San'at Devonov 1952-yilda Rozaxon ismli qiz bilan oila qurgan. Ular uzoq yillik turmushlari davomida 7 farzand, 2 o'g'il va 5 qizli bo'lishgan. Marhum xonanda, O'zbekiston xalq artisti Tavakkal Qodirov ham 3 o'g'il va 4 qizni, jami 7 farzandning otasi bo'lgan. Shu bilan birga taniqli aktyor va rejissor Samat Ergashevni ham 2 turmushidan 7 farzandi, 3 o'g'il va 4 qizi bor. O'zbekiston xalq artisti Erkin Komilov ham yuqoridagi san'atkorlar singari 7 farzandning otasi bo'ladi. Aktyor hayoti davomida 3 marta oila qurgan. Taqdir taqazosi bilan uning 2 ayoli erta olamdan o'tgan. Hozirda uning 3 ayolidan 5 qiz va 2 o'g'il farzandi hamda 10dan oshiq nabirasi bor. Taniqli aktyor Hamid Toshpolatov ham serfarzand san'atkorlardan biri bo'lib, 7 farzand, 5 qiz va 2 o'g'ilning otasi hisoblanadi. Marhum aktyor, dublyaj ustasi Farziddin Fayozov Gulzira ismli kursdoshi bilan oila qurib, 6 farzandning otasi bo'lgan. Farzandlarining 4tasi o'g'il va 2tasi qiz. Taniqli san'atkorlar Odina G'oziyeva hamda Sa'dulla Narzullayevlar turmushlari davomida 6 farzand, 5 qiz va 1 o'g'illi bo'lishgan. Shuningdek, taniqli so'z ustasi Valijon Shamshiyevni ham 6 farzandi, 4 qiz va 2 o'g'li bor. Aziz tomoshabinlar, rolik sizga yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lishini hamda qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni yoddan chiqarmang.